Assalomu alaykum kanalim a'zolari. Yana bir bor kanalimga xush kelibsiz. Sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimdan juda xursandman. Men sizlarga bugun yumshoq va mazali bo'lgan bulchkalarimizdan birini tayyorlab ko'rsatmoqchiman. Oldindan elab olingan unimizga 1 choy qoshiq tuz, 2 choy qoshiq shakar va 1 choy qoshiq droj solib yaxshilab aralashtirib olamiz. Aralashtirib olganimizdan so'ng 1 stakan sut, yarim stakan suv va 60-70 atrofida o'simlik yog'i solib xamir qorib olamiz. Xamirlarimiz qo'lga yopishadigan darajada yumshoq bo'lishi kerak. Xamirni yaxshilab ishlov berib qorib olamiz. Mana xamirimiz ko'rib turganingizdek yumshoqqina bo'ldi. Endi bunga ishlov beramiz. Ana endi xamirimizni 30 minut tindirishga qo'yamiz. Idishimizni yog'lab olib, ustini salafan bilan o'rab qo'yamiz. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Endi bu xamirimizni bo'laklarga bo'lib olamiz. Bo'laklarga bo'lib olganimizdan so'ng dumaloq shakliga keltirib olib, yana 10-15 minut tindirishga qo'yamiz. Mana ko'rib turganingizdek xamirlarimiz tayyor. Endi buni juva yordamida yoyib olamiz. Mana xamirimizni ham yoyib oldik. Ana endi xamirimizga yog' surtib chiqamiz bir tekisda. Undan so'ng 2 osh qoshiq shakarni sepib chiqamiz. Ana endi yoyib olgan xamirimizni 2 buklab o'rab chiqamiz. Mana shunday holatda o'rab olamiz. O'rab olganimizdan so'ng 2 tomonga qaratib o'raymiz va dumaloq shaklga keltirib olamiz. Va qolgan xamirlarimizni ham shu tartibda yoyib olamiz. Ana endi
bulochkalarimizni yoyib ham oldik. Endi bitta tuxum sarig'ini olib yaxshilab aralashtirib bulochkalarimizni ustiga surtib chiqamiz. Bu pishib chiqqanda yana ham chiroyli ko'rinishi uchun va ustidan pishiriqlarda ishlatiladigan makdan foydalandim. Buni barcha do'konlardan, pishiriq do'konlaridan so'rasangiz topib berishadi. Tayyor bo'lgan bulochkalarimizni qizib turgan duxovkada 180 gradusda 20-25 minutda pishirib olamiz. Pishib chiqqandan so'ng yuziga asal surtib olamiz. Agar videoyim sizlarga yoqqan bo'lsa, kommentariyada fikr va mulohazalaringizni qoldiring. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni, like tugmachasini bosishni unutmang. Sizlarga yoqimli ishtaha. Xato va kamchiliklari uchun uzr so'rayman.